Assalomu alaykum, aka-ukalar. 21 dekabr 2025-yil. Xudo xohlasa, mana arzon so'ragan aka-ukalar aka. Mana hammasi ushlangan, keyin bir ikkita abardan keyin olib chiqilgan. Xo'p, birinchidan ko'rib ushlanganlari, xo'p. Mana ikkita bir xil ko'rib ushlangan, 3 ta to'rttadan o'ynab akalasini. Xo'p, keyin mana uni uchovi ko'rilgan, o'yini yo'q. Qorani ham uchovi bor, o'yinni endi o'yinga kiryapti degan narsa ekan, o'xshash narsa ekan. Qolganlari Pokistonda menimcha mavjud uchovi bo'lsa kerak, o'yinini bilmadim. Bu mana kechagi yangilik bo'lgan bu o'zimizga. Общий 25 mingdan qo'yig'isi yo'g'i olganga. Yakkalab oladigan bo'lsa, endi yana kelishtirib beraman. Ikkita, to'rtta, oltita, sakkizta bor. Qiziquvchilar bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Faqat реально oladigan bo'lsalaring, odam bezovta qilinglar. Olmay unda ketdi, bunda ketdi qiladigan bo'lsalaring kerak emas olma. Общий 25 mingdan qo'yig'isi yo'g'iga. Ha, mana uni ham uchovi zo'r, o'yinini bilmayman ammo.